Aziz tomoshabinlar, bugungi ma'lumot ayniqsa pensionerlar, nogironligi bo'lgan fuqarolar, boquvchisini yo'qotgan oilalar va ularning farzandlari uchun juda muhim. Chunki avgust oyidan boshlab pensiya va ijtimoiy to'lovlar bo'yicha savollar ko'payadi. Kimga pul tushadi, kimga tushmaydi? 2 million so'm nima? 6 million so'm nima? 6 million so'm nima? Bu pullarni qanday olish mumkin? Qaysi holatda hujjat talab qilinadi va qaysi holatda bank kartaga avtomatik tushadi? Men bugun bularning hammasini oddiy tilda bosqichma-bosqich tushuntirib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki ko'pchilik aynan kichik bir hujjat yoki bitta noto'g'ri ma'lumot sababli o'ziga tegishli yordamni vaqtida ola olmay qoladi. Hozir kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki bu ma'lumot sizga ham, ota-onangizga ham, qo'shningizga ham kerak bo'lishi mumkin. Avvalo masalani aniq qilib olaylik. Odamlar orasida 1 avgustdan pensionerlarga 50 million va 6 million so'm berilar ekan degan gaplar yuradi. Bunday xabarlarni eshitganda darrov hamma pensionerga shuncha pul beriladimi degan savol tug'iladi. Men ekspert sifatida eng birinchi shuni aytaman. Har qanday to'lovning huquqiy asosiy sharti kimlarga berilishi va tartibi bo'ladi. Ya'ni davlat to'lovi bo'lsa ham, kompensatsiya bo'lsa ham, moddiy yordam bo'lsa ham, u avtomatik ravishda hamma pensionerga bir xil miqdorda tarqatilmaydi. Oldin qanday edi? Ilgari ko'p hollarda pensioner o'z pensiyasini belgilangan kunda bank kartasi orqali yoki naqd shaklida olardi. Qo'shimcha yordamlar esa alohida tartibda mahalla, ijtimoiy himoya organlari, tibbiy mehnat ekspertizasi, pensiya jamg'armasi yoki boshqa mas'ul tashkilotlar orqali ko'rib chiqilardi. Ya'ni pensiya alohida, nafaqa alohida, moddiy yordam alohida, kompensatsiya alohida hisoblangan. Eng katta o'zgarish shundaki, ko'plab jarayonlar raqamlashtirilmoqda. Fuqaroning pensiya olishi, nogironlik holati, daromadi, oilaviy tarkib, bank kartasi, doimiy yashash manzili va ijtimoiy himoyaga muhtojligi haqidagi ma'lumotlar turli bazalar orqali tekshiriladi. Bu yaxshi tomoni shuki, ayrim to'lovlar uchun odam har bir eshikni taqillatib yurmaydi. Lekin ikkinchi tomoni ham bor. Bazada xato bo'lsa, karta faol bo'lmasa, yashash manzili noto'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa yoki hujjat muddati o'tgan bo'lsa, pul kechikishi yoki umuman tushmasligi mumkin. Endi million va 6 million degan raqamlarga kelamiz. Bunday raqamlar odatda ikki xil ma'noda uchraydi. Birinchisi bir martalik moddiy yordam yoki kompensatsiya bo'lishi mumkin. Ikkinchisi ayrim toifadagi fuqarolarga ajratiladigan subsidiyalar, davolanish, protez ortopediya vositalari, uy-joy, kommunal to'lov, parvarish yoki boshqa ijtimoiy ehtiyojlar uchun beriladigan maqsadli mablag' bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir pensiya menga ham beriladimi deb so'rashdan oldin o'z toifasini aniqlash kerak. Endi kimlar e'tibor berishi kerakligini batafsil tushuntiraman. Birinchi navbatda yoshga doir pensiya oluvchilar e'tiborli bo'lishi kerak. Agar siz oddiy yoshga doir pensiya olsangiz, pensiyangiz har oy belgilangan tartibda tushadi. Agar davlat tomonidan pensiya miqdori oshirilsa, odatda bu oshirilgan miqdor avtomatik hisoblab beriladi. Buning uchun alohida ariza yozish shart bo'lmasligi mumkin. Lekin qo'shimcha 20 million yoki 5 million so'm haqida gap ketayotgan bo'lsa, bu sizning oddiy oylik pensiyangiz emas, balki alohida to'lov bo'lishi ehtimoli yuqori. Shuning uchun men pensionerman, demak menga ham tushadi deb kutib o'tirmaslik kerak. Ikkinchi toifa, nogironligi bo'lgan pensionerlar. Agar fuqaro yoshga doir pensiya bilan birga nogironlik maqomiga ega bo'lsa yoki nogironlik pensiyasi olsa, ayrim qo'shimcha yordam turlariga da'vogarlik qilishi mumkin. Masalan, birinchi guruh nogironligi bo'lgan fuqaro doimiy parvarishga muhtoj bo'lishi mumkin. Bunday holatda unga pensiyadan tashqari parvarish, dori-darmon, reabilitatsiya yoki ijtimoiy xizmat bo'yicha qo'shimcha imkoniyatlar berilishi mumkin. Lekin buning uchun nogironlik guruhi amalda bo'lishi, tibbiy xulosa bazada to'g'ri ko'rinishi va fuqaroda shaxsini tasdiqlovchi hujjat bo'lishi kerak. Uchinchi toifa, yolg'iz pensionerlar, yolg'iz yashaydigan, farzandlari bo'lmagan yoki farzandlari bo'lsa ham real yordam ko'rsatmaydigan keksalar ayrim ijtimoiy xizmatlar va moddiy yordamlar bo'yicha alohida ko'rib chiqiladi. Bu yerda mahalla va ijtimoiy xodimning xulosasi muhim bo'ladi. Masalan, yetim 2 yoshli ona pensiya oladi, lekin turmush o'rtog'i vafot etgan, farzandlari boshqa hududda yashaydi. O'zi esa dori-darmonga har oy katta mablag' sarflaydi. Bunday holatda u oddiy pensiya oluvchi bo'lsa ham qo'shimcha yordamga ehtiyojmand sifatida ko'rib chiqilishi mumkin. 4-toifa, boquvchini yo'qotgan oilalar.
Ba'zan pensionerlar oilada yagona boquvchi bo'ladi yoki oila boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini oladi. Bunday oilalarda voyaga yetmagan bolalar, talaba farzandlar yoki mehnatga layoqatsiz a'zolar bo'lsa, to'lovlarni qayta tekshirish zarur. Chunki oiladagi odamlar soni, bolalarning yoshi. O'qish holati va daromad manbalari yordam miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Endi real misollar bilan tushuntiraman. Birinchi misol, Rahmat aka 62 yoshda har oy 1 million 200 ming so'm pensiya oladi. U sog'lom farzandlari bor. Uy joyi bor, bank kartasi faol. Agar davlat faqat ijtimoiy ehtiyojmand toifaga 27 million so'mlik bir martalik yordam bersa, Rahmat akaga bu pul avtomatik tushmasligi mumkin. Chunki u yordam mezonlariga kirmasligi ehtimoli bor. U nima qilishi kerak? Avvalo mahallasidan va tuman ijtimoiy himoya bo'limidan bu to'lov kimlarga beriladi deb aniq ma'lumot olishi kerak. Agar unga tegishli bo'lmasa, kutib o'tirishning foydasi yo'q. Ikkinchi misol. Zaynab opa 74 yoshda yolg'iz yashaydi. 1 million 100 ming so'm pensiya oladi. Har oy dori-darmonga 5 ming so'mdan ko'proq pul ketadi. Uyda ta'mirlashga ehtiyoj bor. Kommunal to'lovlar ham og'irlik qiladi. Agar 5 million so'mlik yordam ehtiyojmand pensionerlarga berilsa, Zaynab opa bunday yordamga da'vogarlik qilishi mumkin. Lekin u meni hamma biladi-ku deb uyda o'tirmasligi kerak. Mahallaga murojaat qilib holatini tushuntirishi, tibbiy hujjatlarni ko'rsatishi va kerak bo'lsa yozma ariza berishi kerak. Uchinchi misol, Anvar aka 2-guruh nogironligi bo'yicha pensiya oladi. Unga protez ortopediya vositasi yoki davolanish uchun qo'shimcha mablag' kerak. Agar 6,5 million so'mlik mablag' aynan reabilitatsiya, davolanish maxsus vosita yoki ijtimoiy xizmat uchun ajratiladigan to'lov bo'lsa, Anvar aka bu pulni naqd olib xohlagan narsasiga ishlatib yubora olmaydi. Bunday mablag' maqsadli bo'lishi mumkin. Ya'ni u ma'lum xizmatga, ma'lum tashkilotga yoki ma'lum xarajat turiga yo'naltiriladi. Shuning uchun pul tushmayapti deb xafa bo'lishdan oldin to'lovning shaklini aniqlash kerak. Bu naqd pulmi? Kartaga tushadigan yordam yoki xizmat ko'rinishidagi subsidiya. 4-misol. Dilbar opa pensiyasini bank kartasida oladi, lekin kartaning muddati tugagan. U avgust oyida pul tushishini kutadi, ammo karta bloklangan bo'ladi. Ko'pchilik aynan shunday holatda menga pul bermadi deb o'ylaydi. Aslida muammo davlat to'lovida emas, bank kartasida bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir pensioner avgustdan oldin yoki avgust oyining boshida bank kartasining amal qilish muddatini SMS xabarnoma ulanganini va hisob raqam faol ekanini tekshirtirib qo'yishi kerak. 5-misol. Nabijon aka boshqa tumanga ko'chib ketgan, lekin ro'yxatda eski manzili turibdi. Uning pensiyasi tushadi, ammo qo'shimcha yordam bo'yicha mahalla xulosasi kerak bo'lsa, eski manzil muammo tug'diradi. Chunki ehtiyojmandlikni odatda yashash joyi bo'yicha o'rganishadi. Agar fuqaro real yashaydigan joyi bilan rasmiy manzili mos kelmasa, hujjat yuritishda kechikish bo'lishi mumkin. Kimlar xavotir olmasligi mumkin? Agar siz har oy pensiyangizni o'z vaqtida olayotgan bo'lsangiz, kartangiz faol bo'lsa, hujjatlaringiz joyida bo'lsa va siz qo'shimcha yordamga da'vo qilmayotgan bo'lsangiz, oddiy pensiya to'lov bo'yicha ortiqcha xavotirga hojat yo'q. Pensiya belgilangan jadval bo'yicha tushadi. Lekin qo'shimcha pul haqida xabar eshitsangiz, uning manbasini tekshiring. Rasmiy qaror bormi? Qaysi tashkilot e'lon qildi? Kimlarga tegishli, muddat qachon? Ariza kerakmi yoki avtomatikmi? Shularni bilmasdan xulosa chiqarmang. Endi istisnolar, xatolar va ko'pchilik bilmaydigan nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat, hamma to'lov ham bir kunda tushmaydi. Pensiya va nafaqalar ko'pincha hududlar, banklar moliyalashtirish jadvali bo'yicha bosqichma-bosqich o'tkaziladi. Masalan, bir pensioner 3 avgust kuni olsa, boshqasi 7 avgust kuni olishi mumkin. Bu darrov muammo degani emas. Lekin belgilangan muddatdan ancha o'tib ketsa, bank va pensiya jamg'armasiga murojaat qilish kerak. Ikkinchi nozik jihat, ayrim to'lovlar arizasiz beriladi, ayrimlari ariza bilan beriladi. Masalan, pensiya miqdori oshirilsa, tizim uni avtomatik qayta hisoblab berishi mumkin. Lekin moddiy yordam, davolanish xarajati, uy sharoitini yaxshilash, ijtimoiy xizmat yoki ehtiyojmandlik bo'yicha yordam odatda o'rganish talab qiladi. Bunda men pensionerman degan birgina fakt yetarli bo'lmasligi mumkin. Oilaviy ahvol, daromad, mulk, sog'liq holati, parvarishga muhtojlik va boshqa mezonlar ham qaraladi. 3-nozik shart 20 million so'm va 6 million so'm bir odamga bir vaqtda beriladigan pul bo'lmasligi mumkin. Ba'zan internetda turli to'lovlar aralashtirib yuboriladi.
Masalan, 1,10 million so'm bir martalik moddiy yordam bo'lishi mumkin. 6,10 million so'm esa boshqa dastur doirasidagi subsidiya bo'lishi mumkin. Ular turli toifaga, turli hujjat asosida, turli muddatda beriladi. Shuning uchun ikkalasi ham menga tushishi kerak deb hisoblash xato bo'lishi mumkin. 4-chi nozik jihat. Bank kartasiga pul tushsa ham darhol yechib olish shart emas. Ayrim pensionerlar pul tushganini eshitib, darrov bankomatga boradi va navbatda turadi. Men tavsiya qilaman, avval SMS yoki mobil ilova orqali summa aniq tushganini tekshiring. Agar bankomat komissiya olsa, qaysi bankomatdan yechish qulayligini biling. Karta parolini hech kimga aytmang. Pulingizni chiqarib beraman degan begon odamga kartani bermang. Pensionerlar orasida firibgarlik holatlari aynan to'lovlar davrida ko'payadi. 5-chi nozik jihat, telefon orqali kelgan xabarlarga ehtiyot bo'ling. Hech bir davlat idorasi sizdan telefon orqali karta raqami, SMS kod, bank ilovasi, paroli yoki pasportingizning barcha ma'lumotlarini so'rab, shunda 6,000 million tushadi demaydi. Agar kimdir shunday desa, bu katta ehtimol bilan firibgarlik. Rasmiy murojaat uchun mahalla, bank, pensiya jamg'armasi, ijtimoiy himoya bo'limi yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali harakat qiling. 6-chi nozik jihat, hujjatdagi bitta xato ham to'lovni to'xtatishi mumkin. Ism, familiya, imlosi, tug'ilgan sana, JSHSHIR. Pasport yoki ID karta ma'lumotlari, bank hisob raqami, yashash manzili noto'g'ri kiritilgan bo'lsa, tizim mos kelmasligi mumkin. Masalan, pasportda Karimova deb yozilgan, bankda Karimova deb qisqa yozilgan. Bazada esa eski familiya qolgan bo'lsa, ayrim tekshiruvlarda muammo chiqadi. Bunday holatda hujjatlarni yangilash va idoralar bazasidagi ma'lumotlarni moslashtirish kerak bo'ladi. 7-chi nozik jihat. Ayrim fuqarolar chet elda yoki boshqa viloyatda bo'ladi. Pensiya olayotgan fuqaro uzoq muddat boshqa joyda yashasa, pensiya va qo'shimcha to'lovlar bo'yicha tartibni oldindan aniqlab qo'yish kerak. Chunki ayrim holatlarda shaxsni tasdiqlash, tiriklikni tasdiqlash yoki yashash holatini aniqlash talab qilinishi mumkin. Ayniqsa, qarindoshlar kartadan foydalanayotgan bo'lsa, bu masalaga yengil qaramaslik kerak. Pensiya shaxsiy huquq hisoblanadi va undan foydalanish qonuniy bo'lishi kerak. 8-chi nozik jihat, qarzdorlik va ijro hujjatlari. Ayrim pensionerlarning bank kartasida aliment, kredit, jarima yoki boshqa ijro hujjatlari bo'yicha ushlab qolishlar bo'lishi mumkin. Bunday holatda pensioner pul kam tushdi deb o'ylaydi. Aslida summa tushgan bo'lishi, lekin bir qismi ushlab qolingan bo'lishi mumkin. Agar bunday holat bo'lsa, bankdan hisob varaq bo'yicha ko'chirma oling. So'ng majburiy ijro byurosi yoki tegishli tashkilotdan nima asosda ushlab qolinganini aniqlang. 9-chi nozik jihat. Moddiy yordam va pensiya oshishi bir xil narsa emas. Pensiya oshishi doimiy bo'lishi mumkin, ya'ni keyingi oylarda ham davom etadi. Moddiy yordam esa bir martalik bo'lishi mumkin. Masalan, avgustda I-xabar million so'm yordam olgan odam sentabrda yana shuni kutmasligi kerak. Agar qarorda bu har oy beriladi deb ko'rsatilmagan bo'lsa, ko'pchilik aynan shu joyda adashadi va bir martalik to'lovni doimiy pensiya oshishi deb tushunadi. 10-chi nozik jihat. Men qo'shnim oldi, men olmadim degan solishtirish har doim ham to'g'ri emas. Qo'shningizning nogironlik guruhi bo'lishi mumkin. U yolg'iz yashashi mumkin. Uning oilaviy daromadi past bo'lishi mumkin. Mahalla ro'yxatida ehtiyojmand sifatida turgan bo'lishi mumkin yoki u boshqa dastur bo'yicha pul olgan bo'lishi mumkin. Siz esa boshqa toifada bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun xulosa qilishdan oldin sababini aniqlash kerak. Endi eng muhim qism, pensioner yoki uning farzandlari nima qilishi kerak? Men aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, pensiya kartasini tekshiring. Kartaning amal qilish muddati o'tmaganmi, bloklanmaganmi, PIN kod esdami, SMS xabarnoma ulanganmi, bank ilovasi ishlayaptimi? Shularni aniqlang. Agar karta muddati tugagan bo'lsa, bank filialiga boring va yangi karta oling. Odatda buning uchun pasport yoki ID karta kerak bo'ladi. Ikkinchi qadam, shaxsiy hujjatlarni tartibga keltiring. ID karta yoki pasport, pensiya guvohnomasi bo'lsa, nogironlik bo'yicha hujjat, tibbiy xulosalar, oilaviy ahvolni tasdiqlovchi hujjatlar, yashash manzili bo'yicha ma'lumotlar tayyor bo'lsin. Agar hujjatingiz eski bo'lsa yoki ma'lumot o'zgargan bo'lsa, uni yangilang. Ayniqsa familiya, manzil va telefon raqam bazalarida to'g'ri bo'lishi kerak. 3-chi qadam, mahallaga murojaat qiling. Agar siz qo'shimcha moddiy yordam, ehtiyojmandlik bo'yicha yordam yoki ijtimoiy xizmatga muhtoj bo'lsangiz, mahalla raisi, hokim yordamchisi yoki ijtimoiy xodim bilan gaplashing. Og'zaki aytib qo'yish bilan cheklanmay, kerak bo'lsa yozma ariza qoldiring.
Arizada holatingizni aniq yozing. Nechanchi yildan pensiya olasiz? Yolg'iz yashaysizmi? Daromadingiz qancha? Dori-darmon xarajatlari bormi? Nogironlik holati bormi? Uy sharoitingiz qanday? 4-qadam pensiya jamg'armasi yoki ijtimoiy himoya bo'limidan rasmiy javob oling. Agar siz menga 2,5 million yoki 6,5 million tegishlimi deb bilmoqchi bo'lsangiz, umumiy gapga ishonmang. Tuman bo'limiga borib, o'z JSSHI raqamingiz orqali tekshirtiring. Ular sizning toifangiz, pensiya turi, qo'shimcha to'lovga haqligingiz va arza kerak yoki kerak emasligini aytish kerak. 5-qadam bankdan ko'chirma oling. Agar pul tushmadi yoki kam tushdi desangiz, birinchi navbatda bank hisob varag'i bo'yicha ko'chirma kerak. Ko'chirmada qaysi kuni qancha pul tushgani, qaysi tashkilotdan tushgani, qayerga yechilgani yoki ushlab qolingani ko'rinadi. Bu hujjatsiz tortishish qiyin. Bank xodimidan oddiy tushunarli qilib chiqarib berishini so'rang. 6-qadam ariza yozishda aniq bo'ling. Masalan, menga yordam bering deb yozish yetarli emas. Men yoshga doir pensiya olaman. Yolg'iz yashayman. Oylik pensiyam falon so'm. Sog'lig'im sababli har oy dori darmonga falon so'm sarflayman. Ijtimoiy yordam ajratishingizni so'rayman deb yozish kerak. Agar davolanish uchun yordam so'rasangiz. Shifokor xulosasi va dori ro'yxatini ilova qiling. Agar uy sharoiti bo'yicha yordam so'rasangiz, mahalla dalolatnomasi yoki fotosuratlar talab qilinishi mumkin. 7-qadam muddatlarni kuzating. Ayrim to'lovlar uchun ariza ma'lum muddatda qabul qilinadi. Kech qolmaslik uchun avgust boshida kutib o'tirmang. 1-haftadanoq mahalla yoki tegishli bo'limga murojaat qiling. Agar sizning murojaatingiz qabul qilinsa, ro'yxatdan o'tgan raqamini yozib oling. Keyin shu raqam orqali javobni talab qilish oson bo'ladi. 8-qadam farzandlar ota-onasiga yordam bersin. Ko'p pensionerlar internet, bank ilovasi yoki elektron xizmatlardan foydalana olmaydi. Farzandlar ularga yordam berishi kerak, lekin bu yordam qonuniy va ehtiyotkor bo'lishi kerak. Ota-onaning roziligisiz kartasini ishlatish, PIN kodni boshqalarga berish, noma'lum saytlarga ma'lumot kiritish xavfli. Eng yaxshisi birga bankka borish, birga mahallaga murojaat qilish va hujjatlarni tartibga solish. 9-qadam rasmiy manbalarga suyaning. Telegramdagi noma'lum kanallar, tez tarqating degan xabarlar, bugun oxirgi kun degan qo'rqituvchi matnlar har doim ham to'g'ri bo'lmaydi. Rasmiy tashkilotlarning sahifalari, mahalla, bank, pensiya jamg'armasi, ijtimoiy himoya organlari va davlat xizmatlari orqali tekshiring. Agar xabarda qaror raqami, sana, mas'ul tashkilot, murojaat tartibi ko'rsatilmagan bo'lsa, unga darrov ishonmang. 10-qadam rad javobi olsangiz sababini so'rang. Sizga tegishli emas deyishsa, nima uchun tegishli emas? Qaysi mezon bo'yicha qanday hujjat yetishmayapti deb so'rang. Og'zaki javob bilan cheklanmasdan imkon bo'lsa yozma javob oling. Chunki ba'zan muammo sizning haqli emasligingizda emas, hujjat yetishmasligida bo'ladi. Hujjatni to'ldirsangiz qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Yana bir muhim maslahat, agar sizda sog'lik bo'yicha og'ir holat bo'lsa, shoshiling davolanish kerak bo'lsa yoki uyda parvarishga muhtoj kishi bo'lsa, murojaatda buni alohida ko'rsating. Chunki ijtimoiy yordamlar ko'pincha ehtiyoj darajasiga qarab navbat bilan ko'rib chiqiladi. Masalan, oddiy xarajat uchun yordam so'ragan odam bilan og'ir kasallik sababli dori-darmon ola olmayotgan pensioner bir xil holatda emas. Hujjatlar qanchalik aniq bo'lsa, mas'ul xodim sizning holatingizni shunchalik to'g'ri baholaydi. Endi birga 5 million va 6 millionni qanday olinadi degan savolga jamlab javob beraman. Agar bu sizga tegishli pensiya oshishi bo'lsa, odatda avtomatik hisoblanadi va pensiya kartangizga tushadi. Agar bu bir martalik moddiy yordam bo'lsa, ehtiyojmandlik o'rganilishi, mahalla yoki ijtimoiy himoya xulosasi talab qilinishi mumkin. Agar bu maqsadi subsidiya bo'lsa, pul sizga naqd berilmasdan ma'lum xizmat yoki xarajat uchun yo'naltirilishi mumkin. Agar bu nogironlik, davolanish yoki reabilitatsiya bilan bog'liq bo'lsa, tibbiy hujjatlar eng muhim asos bo'ladi. Agar bu kommunal, uy-joy yoki boshqa ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'lsa, yashash manzili, oilaviy tarkib va daromad holati tekshirilishi mumkin. Shuning uchun men har bir pensionerga aytaman, avvalo o'z toifangizni aniqlang. Siz yoshga doir pensiya oluvchimisiz? Nogironlik pensiya oluvchimisiz? Boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha oluvchimisiz? Yolg'iz pensionermisiz? Ehtiyojmand ro'yxatidasizmi yoki oddiy pensiya oluvchimisiz? Shundan keyin qaysi to'lov sizga tegishli ekanini bilish mumkin. Yana bir real vaziyatni ko'raylik. Masalan, pensioner opa har oy 900 ming so'm pensiya oladi. Lekin u mahallada ehtiyojmand sifatida ro'yxatda turmaydi.
u internetda 2,1 million beriladi degan xabarni ko'radi va kutadi. Pul tushmaydi. Keyin mahallaga borsa, uning holati umuman o'rganilmagan bo'ladi. Agar u oldindan murojaat qilganda daromadi, yashash sharoiti va sog'lig'i o'rganilib, ro'yxatga kiritilishi mumkin edi. Demak, faollik muhim. Yana bir vaziyat. Pensioner aka nogironlik bo'yicha hujjat muddati tugaganini bilmaydi. U o'zini nogiron deb hisoblaydi, lekin tizimda maqomi faol emas. Natijada qo'shimcha yordam bo'yicha u ko'rinmaydi. Bunday holatda birinchi ish tibbiy komissiya va hujjatni yangilash bo'ladi. Hujjat faol bo'lmasa, men avval olardim degan gap yetarli bo'lmaydi. Yana bir vaziyat. Pensioner pul tushganini bilmaydi, chunki SMS xabarnoma ulanmagan. Farzandi bank ilovasidan tekshiradi va pul allaqachon tushganini ko'radi. Shuning uchun pensionerlar uchun eng oddiy, lekin foydali ish bankdagi telefon raqam to'g'riligini tekshirtirish. Telefon raqam boshqa odam nomida bo'lsa yoki eski raqam bo'lsa xabar kelmaydi. Bugungi mavzuning eng muhim joyi shuki, avgust oyidagi 1,5 million yoki 6,5 million so'm haqidagi xabarni eshitganda uni oddiy pensiya bilan aralashtirmaslik kerak. Har bir to'lovning o'z sharti, o'z toifasi, o'z hujjati va o'z tartibi bor. Kimdir avtomatik oladi, kimdir ariza bilan oladi, kimdir esa umuman bu toifaga kirmaydi. Eng to'g'ri yo'l karta va hujjatlarni tekshirish, mahalla yoki mas'ul idoraga murojaat qilish, bank ko'chirmasini olish va rasmiy javob talab qilish. Men sizdan so'rayman. Oilangizda pensioner bo'lsa, bu videodagi maslahatlarni ularga tushuntiring. Kommentariyada yozing, sizning hududingizda oyidagi to'lovlar bo'yicha qanday ma'lumot berilyapti? Pensiya vaqtida tushyaptimi? Qo'shimcha yordam bo'yicha muammo bormi? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling. Chunki men pensionerlar, nafaqalar, moddiy yordamlar va davlat to'lovlari bo'yicha eng kerakli ma'lumotlarni oddiy tilda tushuntirib boraman.